Assalomu alaykum. Xalqaro hayot dasturining navbatdagi soniga xush kelibsiz. Bugun 5-dekabr 2017-yil. Studiyada men Behzod Muhammadiy. Rossiya Adliya vazirligi AQShning 9 ta ommaviy axborot vositasini, jumladan Amerika ovozini xorij agenti deb e'lon qildi. Ro'yxatga Ozodlik radiosi va u bilan hamkorlik qiluvchi bir qator ommaviy axborot vositalari ham kiritilgan. O'tgan oy Rossiya rasmiylari shu haqda ogohlantirgan edi. Kremlga ko'ra yangi qonun AQShning Rossiyaga qarashli RT telekanalini xorij agenti sifatida ro'yxatdan o'tishga undashiga javoban qabul qilingan. AQSh davlat departamenti Rossiya qarorini so'z erkinligiga to'siq deya qoraladi. BMTning yetakchi rasmiysi Shimoliy Koreyaga safar qilmoqda. Tashrif Pxenyan radio va raketa dasturlarini kuchaytirgan bir paytga to'g'ri keldi. BMT so'zlovchisining aytishicha, bosh kotibning siyosiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Jeffrey Feldman so'nggi 6 yilda Shimoliy Koreyaga borayotgan ilk BMT rasmiysidir. Mr. Feldman will discuss with DPR. Janob Feldman Shimoliy Koreya rasmiylari bilan o'zaro manfaatli va tashvishga molik masalalar haqida gaplashadi. Hamda BMTning bu mamlakatdagi vakillari Pxenyandagi diplomatik korpus a'zolari bilan uchrashadi dedi BMT so'zlovchisi Stefan Jurarich. Janubiy Koreya BMT vakilining qo'shni davlatga tashrifi mintaqadagi vaziyatni yumshatishidan umidvor. Pukeng munjedungul poamese global issue deeso uri jongbunun UN chukwa kimmiri BMT bilan global masalalarni, jumladan Shimoliy Koreya mavzusini yaqindan muhokama qilib kelyapmiz. Umid qilamizki, xalqaro hamjamiyatning Pxenyan yadro dasturini to'xtatish talabi Feldmanning Shimoliy Koreyaga tashrifi orqali Pxenyanga yetkaziladi va bu davlat yadro qurollaridan xoli yo'lga qaytadi dedi Janubiy Koreya Tashqi ishlar vazirligi so'zlovchisi. O'tgan hafta Pxenyan yangi qit'alararo ballistik raketani sinovdan o'tkazdi. Mamlakat rasmiylari uning AQShgacha yetishini da'vo qilmoqda. AQSh davlat kotibi Rex Tillerson shu hafta Belgiya, Avstriya va Fransiyaga safari davomida Vashingtonning NATOga qat'iy sadoqatini yana bir bor esga olishini aytmoqda. U Yevropa safarini Brusselda NATO tashqi ishlar vazirlari bilan uchrashuvdan boshlaydi. Tillerson safarga otlanar ekan matbuotda Oq uy uni ishdan bo'shatishi mumkinligi haqida xabarlar paydo bo'ldi. Davlat kotibi bu gaplarni kulgili deb atadi. Prezident Tramp ham Twitter orqali Tillerson tez orada ishdan ketmasligini ma'lum qildi. NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg Tillerson haqidagi mishmishlarga e'tibor qaratmasligini, NATO ittifoqchilari o'z oldilarida turgan muhim vazifalarga diqqat qaratayotganini aytmoqda. AQSh Oliy sudi prezident Donald Trampning 8 davlat fuqarolarini AQShga kiritmaslik haqidagi farmoni kuchga kirishi mumkin deya qaror chiqardi. Ayni paytda quyi sudlar uni ko'rib chiqishda davom etadi. 9 oliy sudyaning faqat 2-tasi prezident farmonining to'liq kuchga kirishiga qarshi chiqdi. Sud nega bunday hukm chiqarganini izohlamadi. Tramp 3-chi marta qayta chiqargan qarorga ko'ra 8-ta davlat: Chad, Eron, Liviya, Shimoliy Koreya, Somali, Suriya, Venezuela va Yamandan kelayotgan odamlarning aksariyati AQShga kiritilmaydi. Bu davlatlardan 6-tasining aholisi asosan musulmonlardan iborat. Maryland va Gavayidagi sudlar farmon ijrosini to'xtatib qo'ygan edi. Amerika Islom aloqalari kengashi tashkiloti so'zlovchisining aytishicha, bu qaror musulmonlar va boshqa ozchilik guruhlariga nisbatan Trampning ayirmachilik siyosatini faqat sudlar orqali hal qilishga bog'lanib qolmaslik kerakligini ko'rsatadi. Oliy sud ayni paytda prezident farmoniga qarshi va uni himoya qiluvchi fikrlarni tinglashga tayyor ekanini aytgan. Buning uchun masala avvalo quyi sudlarda ko'rib chiqilishi kerak. Shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Vashingtondagi studiyamizda men Behzod Muhammadiy bo'ldim. Xayr, salomat bo'ling.